Assalomu alaykum, do'stlar. Qo'qon стоянка bozoridan bularimiz 75 ming so'mdan ekan, 50 gacha, 52 gacha tushadi. Standart ekan o'zi, 52 gacha tushaveradi. 60 ming so'mdan bularimiz 3D materiallari 46, 48, 50 ekan. Bularimiz 80 ming so'mdan deyapti. Bularimiz ham shunaqa. Ancha munchasini telefon qilaverasizlar. Orada boshidan video olayotganimda o'chib qoldi, do'stlar. 80 ming, 75 ming shunaqa. Bunimiz qancha dedi? 70 ming so'mdan bularimiz ekan, do'stlar. Asosiy 52 gacha размер. Bularimiz 400 ming deyapti. Uchtalik тройка larimiz. Ko'rishlar mumkin. Buni 85 ming so'mdan deyishdi. Standart размер. Bularimiz 70 ming. Ko'rishlar mumkin. 70 ming, 80 ming so'mdan shundoq. Hammasi shunaqa размер larda. Hozir savdo bo'layotganiga bunimiz 35 ming so'mdan ekan, do'stlar. 35 dedingiz shtampilimiz. 35 ming so'mdan, 60 ming so'mdan bularimiz, do'stlar. Tepadagi qancha dedik? 80 ming. 80 ming so'mdan, 100 mingdan. 80 ming. 80 ming so'mdan bularimiz. Keyin натуралка larimiz 100 ming so'mdan скидка ga tushibdi. 100 ming so'mdan bemalol olsalaring bo'ladi, do'stlar. Ancha munchasini telefon qilaverasizlar, nomerlarni qo'yib ketaman. Orada uzilib qolganga yana qaytadan har bittasini so'rab chiqmayapman. Hozir savdo bo'lyapti, bozor odam ko'payib ketayotganiga nomer qo'yib ketaman, do'stlar. Bemalol telefon qilaverasizlar. Turk xblarimiz bular. Tashqarida ko'rsatganimizdan turk xb edi, do'stlar. 75 ming, 80 ming so'mdan. Nomer nechi? Hozir. 90lik. 90lik. 360. 360. 12 28. 12 28. Batafsil shu nomerga telefon qilib ma'lumot olsalar bo'ladi. Telegram gruppalarga qo'shilib olsalaring chiqarib beradi. Ko'raverasizlar, do'stlar. Har bitta xb, shtabl, turk xb hammasidan bor. Qo'qon стоянка bozori yakshanba, payshanba katta оптом bo'ladi. Keyin dushanba, chorshanbadan tashqari har kuni bitta ertalab 5 dan boshlab turib 5 gacha bittadan keyin savdo bo'lyapti, do'stlar. Payshanba, yakshanba kuni ozonda 3 ta kelaverasizlar. Qo'qon стоянка bozori Bog'cha, Mumtoz bozorlaridan yonida joylashgan, do'stlar. Mashinamiz qancha dedik? 80 ming. 80 ming so'mdan, ha, ko'rishlar mumkin, do'stlar. Mana shu qatori 70 midi, 60 mi? 85. 85 ming so'mdan, fonni 85 ming so'mdan, do'stlar. Ancha munchasi telefon qilaveradi. Faqat пачка oladiganlar telefon qilsin. Dona endi kesalaring bor, do'stlar. Ha, chiqarib berishmaydi. 450 ming dedingizmi? Uchtalik. Ha, 450 ming so'm ekan, do'stlar. Bularni ham ko'rsatmay qo'yaverdim. Ha, kerakligini olaverasizlar, do'stlar. Yana. Стоянка bozori, bag'ida стоянка, nari tomoni, orqa tomoni yo'lni bo'yida, do'stlar. Mana avtobusda to'xtaydigan yo'lni bo'yida do'konimiz, do'stlar. Оптом gilamlarni yonida to'g'risida joylashgan hisobda. Bilib olishlari mumkin joyni kim so'rasa, ertaga kelib topolmaydiganlar uchun joyigacha ko'rsatib ketyapman.